Bu zo'r joyman. Bog'xonaga boramiz, bog'xonaga boramiz, ko'rasiz. Bog'i yaxshi edi-da. Ey, kim bor? Bog'xonaga boramiz. Shuncha mashina bor. И как раз. To'xtang, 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 bir minut. Nurdinboy, to'xtang, bir minut. Bobo aka, bobo aka, assalomu alaykum. Bilardim shu jigar, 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 jigar. Mana indeks bozorida qidirib yuribman. O'zgarishdan kelaverishda Uzgazoy заправка yoniga joylashib olibsiz. Shunaqa jigar. Agar indeks tomondan keladigan bo'lsangiz, mashina bozorida o'tganingizdan keyin chap qo'lda. Ber zo'r. Qo'lim sizga. O bilardim aka shunaqaligingizni. Gap yo'q, gap yo'q. Qayerga borsangiz bobo shu yuradi. Kutilmasak ham sizlar bobo odam. O'zingizmi bobo aka? Charchamayapsiz? Ana shu odamga bitta boshqa kerak aka. Bo'ldi, qilib beramiz jigar. Aka, bizda jemga bog'liq bo'lgan barcha turdagi mashinalarimiz bor. Boshlang'ich to'lovsiz, boshlang'ich to'lovli, nasiya savdoga, naqdga, xullas mashina bilan bo'lgan bog'liq bo'lgan narsa barchasi bizda muhayyo. Bitta tasvir bilan kelasiz, bir kunda ishingizni hal qilib, chiroyli qilib kuzatib olasiz. Bonuslar bilan aka. Ishonch avto zo'r bo'lgan, bundan keyin ham zo'r bo'ladi. Ey, qo'y, qo'y uni! Ey, uni tashlab ketdi, u haqni, haqni-ku, tashlab ketdi deyapman senga, ey.